Великолепный nabirasi, Afrosiyobda ham qo'chqorli o'g'li. 2-4 tish qo'chqorlar, hammasi zotga, naslga ishlaydi. Bu yerda qo'chqor juda ko'p. Seleksiya korxona bu. Bu yerda 100 dan ziyod, 104 dona qo'chqor sotuvda. Qo'radagi qo'chqorlar sotuvda hammasi. Kimga zotli qo'chqorlar kerak bo'lsa, tagida nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaradi, chiqaveradi, narxini tepasida kelishamiz hammasini. Arzon qo'chqor emas, lekin hammasi sifatli. Asosiysi qoni, genetikasi o'ta kuchli qo'chqorlar. Bu korxona seleksiya korxonasi. Uzoq yillardan beri sifatga ishlanib kelinyapti. Qo'chqorlarning hammasida genetikasi o'ta kuchli qo'chqorlar. Afrosiyobda ham qo'chqorli o'g'li. 2-4 tish qo'chqorlar, hammasi zotga, naslga ishlaydi. Bu yerda qo'chqor juda ko'p. Seleksiya korxona bu. Bu yerda 100 dan ziyod, 104 dona qo'chqor sotuvda. Qo'radagi qo'chqorlar sotuvda hammasi. Kimga zotli qo'chqorlar kerak bo'lsa, tagida nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaradi, chiqaveradi, narxini tepasida kelishamiz hammasini. Arzon qo'chqor emas, lekin hammasi sifatli. Asosiysi qoni, genetikasi o'ta kuchli qo'chqorlar. Bu korxona seleksiya korxonasi. Uzoq yillardan beri sifatga ishlanib kelinyapti. Qo'chqorlarning hammasida genetikasi o'ta kuchli qo'chqorlar.